Hello obunachilar, sizlar bilan men Uzbek va biz videoni boshladik. Bugungi videoda biz top 3 ta PUBG'ga o'xshash, lekin internetsiz o'yinlarni ko'rib chiqamiz. Agar video yoqsa, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying. Qani unda biz boshladik. Bizning top 3-o'rinda Battleground Survival Shooter. Mana buning rasmlari. Ikkinchi o'rinda Survival Unknown Battle Royale. Mana bu o'yinning rasmlari. Bu o'yinda har xil avtomatlar va mashinalar bor. Va bu o'yinda TDM ham bor. Va bizning top 1-o'rinimizda Handzone Королевская битва o'yini. Bu o'yinning grafikasi ancha yaxshi. Maza qilib o'ynasangiz bo'ladi. Va bugungi videomiz shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha obunachilar.